2019 yıl oktyabr. Washington'da bo'lib o'tgan Jahon banki guruhi va xalqaro valyuta jamg'armasi boshqaruvchilar kengashining yillik yig'ilishlari doirasida o'shanda mamlakat platformasi va uning mexanizmi ishlab chiqilgan edi. Ushbu platforma dunyo mamlakatlari xalqaro moliya institutlari, xalqaro tashkilotlar bilan ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga hissa qo'shadigan davlat dasturlari va loyihalarni ishlab chiqish hamda ularni amalga oshirishda o'zaro hamkorlikni muvofiqlashtirishni maqsad qilgan. Toshkentda bo'lib o'tgan yalpi majlisda istiqboldagi rejalar ko'rib chiqildi. Mamlakat platformasi bu hukumat va xalqaro tashkilotlar hamkorligini muvofiqlashtiruvchi loyiha. Uning vazifasi O'zbekistondagi siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy vaziyatga real ko'z bilan qarab, mavjud muammolarni puxta o'ylangan strategiya orqali hal etish. Bu yil Jahon banki O'zbekistonda mamlakat platformasi kotibiyati vazifasini bajaradi. An'anaga ko'ra eng ustuvor yo'nalishlar bo'yicha 12 ta ishchi guruh shakllantirildi. Har bir jamoaga davlat va xalqaro tashkilotlar biriktirilgan. 12 ta sektor bu 12 ta bir-birini takrorlamaydigan yo'nalish degani. Har bir ishchi guruh o'zining yo'nalishlari belgilangan va buning asosiy sababi davlatimizga jalb qilingan xalqaro yordam, ya'ni mablag'larni to'g'ri va unumli samarali foydalanishini ta'minlashdan iborat. Har bir sektorning faoliyati asosida yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi yotadi. Bir so'z bilan aytganda, taraqqiyot strategiyasida belgilangan ustuvor vazifalarni bajarishda xalqaro tashkilotlar ko'magidan foydalaniladi. So it's different than exchange of information. That's what I wanted to say from the very beginning. Mamlakat platformasi bu faqatgina tajriba almashinuvi emas. Bu puxta o'ylangan reja. Davlat tashkilotlari ishchi guruhlarga o'z tashabbuslari orqali yetakchilik qiladi. Xalqaro hamkor tashkilotlar esa moliyaviy resurslar, tahlil va ekspertizalarni taqdim etadi. Bu faqatgina umumiy kartina. Bunga erishishimiz uchun esa ishchi guruhlar o'z oldiga aniq vazifalarni qo'yib, hamjihatlikda faoliyat yuritish kerak. Jahon banki esa yil davomida jarayonlarni kuzatib, tomonlarning faoliyatini muvofiqlashtirish vazifasini bajaradi. Tadbirda qishloq xo'jaligi bo'yicha ishchi guruhning faoliyati misol tariqasida ko'rib chiqildi. Uning dastlabki 3 ta ustuvor vazifasi yer islohotini amalga oshirish, global iqlim o'zgarishi ta'sirini yumshatish va aqlli qishloq xo'jaligini targ'ib etishdan iborat. 3 ta masala bilan albatta chegaralanilmaydi. Mamlakat platformasining keyingi tadbirlarida aynan qishloq xo'jaligi sohasida yana muhim bo'lgan yo'nalishlar ham aytib o'tildi. Bu aholini oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash. O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasini ham birinchi muhim ustuvor vazifalardan biri sifatida ko'rilgan. Keyingisi qishloq xo'jaligi sohasini moliyalashtirish. Ya'ni bugungi kunda yangi moliyaviy instrumentlar, yangi moliyaviy mexanizmlar joriy qilinmoqda. Bu subsidiya, bu leasing tizimlari, bu sug'urta tizimlari, bu tizimlarni muvofiqlashtirish, yangi moliyaviy imkoniyatlarni ishlab chiqaruvchilar uchun, fermerlar uchun yaratish ham sohamizda oldida turgan muhim vazifalardan biri. As UNDP, we are very much committed to Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi mamlakat platformasi tashabbusini qo'llab-quvvatlaydi. Xususan biz O'zbekistonning yashil o'sish yo'nalishidagi strategiyasini rivojlantirishda davom etamiz. Bugun Jahon banki tomonidan taqdim etilgan dastlabki reja bilan tanishdik. Oldimizda turgan vazifa esa ishchi guruhning ustuvor yo'nalishlari, yil davomida qilinadigan ishlar va kutilayotgan natijalarni belgilash. 2023 yilda mamlakat platformasining umumiy hisobda 6 ta yig'ilish o'tkaziladi. 12 ta sektor o'z faoliyati davomida oldiga yanada kattaroq ambitsiyali maqsadlarni qo'yib boradi. Natijalar esa yil oxirida hisobot yig'ilishida muhokama qilinadi.